Keçki payt. Raykon binası aldığı yıl tohtagen villisden yaşı 50'lerden aşken bir kişi düştüm. Ve ildem kadem taşıdım, içkereyi kırıp gittim. Bu kişi rayon parti komitetinin sekreterliğine yakında saylangan Tohir Nasirov bulup, hazır o rayon bilen tanış yürgenedir. Nasirov kabulkhanaya kirganda onun yordamcısı 22 yaşlardaki balan boylu cide nazik kız Kurmat yüzesinden oradan durdu. Salam kızım. Salam Tohircan aka. Kız bir dasta gazete jurnal, bitta kızıl papkanı kotarıp sekreterin ketten kabineti kirdi. Bu narsalarni sekretarning so'riga qo'ydida, borib derazalarni ochib yubordi. Bog'chadan dim kabinetga muzde havo, qandaylaymi, bosvoldi qovunimni eski soladigan yalpiz kibi kirdi. So'ng qiz qaytib chiqib keta turib bir nimani esladi shekilli, yarim yo'lda to'xtadi. Ha, aytganday Tohirjon aka, boya Boston kolxozining raisi Qalandarov telefon qilgan edi. Sizda gapi bo'lsa kerak, bugun kelmoqchi. Ha, bugun men uning kolxozida bo'lgan edim. O'zini ushlatolmadim. Darvoqa qizim Saydaxon yaxshi esimga soldingiz. Sizda gap bor. Eshitaman Tohirjon aka. Qani o'tiring. Men Boston kolxozi bilan biroz mashg'ul bo'ldim. Tayinlik bir xulosaga kelmagan bo'lsam ham, ko'ngilda bir xiralik paydo bo'ldi. Qalandarov erkaroq rais ko'rmadi. Juda to'g'ri payqabsiz. Rayonning ilgarigi rahbarlari Qalandarovni haddan tashqari erkalatib yuborgan edi. Bilasizmi, u shunchalik erka bo'lib ketibdiki, keyingi 2 yil ichida kolxoz partiya tashkilotining sekretari 5 marta almashibdi. Har safar Qalandarovning xohishi bilan almashar ekan. Sekretar kolxozning o'zidan bo'lsa, Qalandarov uni qoqqanda qoziq, ilganda xumcha qilib olar ekan. Rayondan yuborilsa, sig'dirmas, cho'qib tashlar ekan. Bu nima degan so'z? Demak, Qalandarov rayonning ba'zi rahbar xodimlarini orqa qilib butun partiya tashkilotini bosib olgan degan so'z. Mana bir misol. Zulfqorov degan bir brigadir xotin ustiga xotin oldi. Zulfqorov partiya a'zoligiga kandidat ekan. Shu odam ustidan byuroga tushgan arizani Qalandar 1,5 yildan beri muhokama qilgani qo'ymas ekan. Shunday bo'lgandan keyin pravleniyada ham uning aytgani aytgan, degan bo'lish kerak. O'zini yaxshi tashkilotchi deyishadi. To'g'ri. Tashkilotchining ahamiyati katta. Lekin tashkil qilingan odamlar tashkilotchining soyasida qolib ketmasligi kerak. Saydaxon, bir maslahat bor. Biz o'rtoqlar bilan kengashib, Boston partiya tashkilotining sekretariga sizni tavsiya qilishga qaror berdik. Bir yil ishlab berasiz, faqat bir yil. O'z o'rningizga odam topib tayyorlay olsangiz, ligaroq chaqirib olishimiz ham mumkin. Tohirjon aka, hayron bo'lishingizni bilar edim. Lekin qo'rqib ketarsiz deb sira o'ylamagan edim. Voy. Axir men yo'q, qo'limdan kelmaydi. Qayerdan bilasiz? Meni Qalandarov pisand qilarmidi? Pisand qilmagani yaxshi. Agar pisand qilsa, borgan kuningizdan boshlab cho'qish payiga tushadi-yu, ishdan qoladi. Pisand qilmasa cho'qmaydi. Demak, biz boshqa hech narsaga aloqasimasdan ishimizni qilaveramiz. Partiya tashkilotini jonlantiramiz. Qalandarovning kuch va talantini kerakli tomonga yo'naltiramiz. Xo'sh. Nima deysiz? Ayol boshim bilan. Mana bu gapni men sizdan kutmagan edim. Hech kutmagan edim. Jon qizim, shunaqa gaplardan qachon qutulamiz? Ayol boshim deganingiz mungliman, mushtiparman deganingizmi? Nahot shunday bo'lsa. Moy aynisa tuz soladi. Tuz aynisa ne soladi degan gap bor. Kechiring Tohirjon aka. Og'zimdan chiqib ketdi. Endi to'satdan shunday deganingizga gangib qoldim. Men o'zingiz aytmoqchi, partiyaning soldatiman. Lekin oilaviy ahvolimni nazarda tutishingizni o'tinaman. Nasirov bir nima demoqchi bo'lib og'iz rostlaganda eshik sekin ochildi-yu Arslonbek Qalandarovning
Şopday moylu nihayette yarışkan azgın yüzü korundan. Ortağın nasıl? Mümkün mü? Merhamet. Kirin ortak kalandar. Siz Saydahan yine öyle yapın ya. Bu doğruda kim yine yaklaşamız? Hop olad. Ertesi gel Sayda Bostan kalhozga jo'nadi. Sayda avtobusdan tushib, kichkina bo'lsa ham og'irlik qilayotgan chamadonni ko'tarib, qiyshayganicha kalhoz bog'ining temir darvozasidan kirganida 50 qadamcha narida kattakon sado ustidagi so'rda oyog'ini salanglatib o'tirgan Qalandarovni ko'rdi. Qalandarov uni ko'rib iljaydi-yu, o'rnidan qimirlamadi. Uzun oyoqlarini qattiqroq salanglatdi. Sidoring qursin. O'zimni izzat qilmasang, ayolligim hurmati chamadonni qo'limdan olsang o'lasan. Sayda kelib chamadonni ikki qo'llab ko'tarib, so'riga qo'ygandan keyin Qalandarov so'rashgani qo'l uzatdi. Keling. Qiynalmay keldingizmi? Rahmat. Kolxozda ishingizni qilib yuraverasiz. Partiya tashkilotining sekretariga ish yo'q deyishlik mumkin. Paxta har yili 100, tilla 100. Oqsagan tarmog'imiz yo'q deyishlik mumkin. O'zingiz ham bilsangiz kerak. Eshonoy! Nima dedingiz? İki kavatlı idare binasının 10 kanatıya takat salıngan balan yazgı kızıl çahana zinastan çamandagül topu akşoyu koyulak ve şim kiygen bir bala yugurmuştu ve çapkılda gelince Qalandarovning aldığı gelip kul kovuşturdu. Eşan bala yemez. Yaşı 50'den aşken köse yeken. Onun boyunu taşvakanın boyunu izletar. Yüzü sorup taşlangan Hüseyin'i uzun yokşar. Lekin bir tamamga sıllık kılıp taralgan saçı ayağdaki Amerikan tuflisinden kam kararak ve kuprak yaltırardı. Bana bu çemez anını hücreye alıp girip koygen. Hücreye yasatken misin? Yasatken mi diye ki? Bu surat kurat kalkan mısın? Kalkan mı diye ki? Uyunuzu koyup çıkarsın mı? Hayır. Ertesi günü yatarak Sayda Kalkuz idarası da Pravliniye sekreteri Umida Umarova bilan tanishdi. Umida stol tortmasidan ikkita kalit oldi. Birini polat sandiqning kaliti deb Sayidaga berdi. Ikkinchisi bilan kabinetni ochdi. Menga kalitni berganingiz, ish topshirganingizmi? Ishni men kimdan qabul qilib olyapman? Buyruq a'zosidan. Sekretarimiz ketishda kalitni berdi xolos, ish topshirgani yo'q. Sayida sandiqni ochdi. Sandiqda 1-2 majlisning protokoli, kommunistlarning ro'yxati, vznos vedomosti, 26 so'm bir necha tiyin pul, bir varaq daftarga yozilgan bir ariza bor ekan. Arizani bir komsomol a'zosi yozgan bo'lib, u o'z arizasida brigadir Zulfiqorovni qo'sh xotinlikda ayblab, bunga panja orasidan qarab kelayotgan bir necha kommunistlarni juda qattiq tanqid qilgan ekan. Saidi ishni shu masaladan boshlamoqchi bo'ldi. U boqqa chiqdi. Qalandarov oldida bir choynak choy, so'rda oyog'ini salanglatib o'tirardi. Keling. Xo'sh, qalay? Kolxozda qo'sh xotinlik odamlar ham bor ekanmi? Ha, bor. Hammasidan ham bor. Kamchiligimiz yo'q. Mana bu ariza nima uchun hozirgacha muhokama qilinmadi? Zulfiqorov yaxshi brigadir. Nima? Kolxozda xotin mukofotga beriladimi? Yaxshi brigadir ikkita xotin olsa, undan yaxshirog'i uchta olsa, menimcha kechki bo'lsa ham byuroda muhokama qilish kerak. O'zlari biladilar. Har kimdan bitta ikkita majlisga yetkulik gunoh topiladi. Avval sizni sekretarlikka saylaylik. Undan keyin nima qilsangiz qilaverasiz. Arslonbek aka, bir kommunistning qilmishini muhokamaga qo'yishni talab qilish uchun sekretar bo'lishim shartmikin? Qalandarov Saydaning zarbga bunday ipchilik bilan chap berishini sira xayoliga keltirmagan bo'lsa kerak, o'z shoshib qoldi. Shu asnoda Umida raisi telefonga chaqirdi-yu, bu gap chala qoldi. Lekin Sayda buni davom ettirishga xohish emas,
boshlaganiga pushaymonlik sezdi. Nohot men ishni shundan yana shu xilda boshlashim kerak bo'lsa. Bunaqada hali ish boshlamasdan oramizni buzib qo'yaman-ku. Saida birinchi partiya majlisini o'tkazishga tayyorgarlik ko'ra boshladi. Kommunistlar, kolxozning rahbar xodimlari, aktiv komsomollar bilan suhbatlashdi, partiyaviy ishlar bilan tanishdi. Uning nazarida hozircha birdan-bir tayinli ish o'sha birinchi majlisni yaxshiroq o'tkazish, buning uchun pishiroq tayyorgarlik ko'rish bo'lib qoldi. Kechasi odatdagicha yarim kechagacha kitob o'qib o'tirib, xayoli qochdi-yu, birdan o'zini ojiz, notavon sezdi. Qalandarov ko'ziga tog' bo'lib ko'rindi. Uning vujudini umidsizlikka yaqin bir kayfiyat, o'rgamchining to'riday o'rab chulg'ab oldi. Qalandarov qarshisida men hech puch ekanligim aniq. Bunda endi hech qanday shubha qolmadi. Qilish kerak. Partiya tashkiloti jonli, mustahkam bo'lganda ham boshqa gap edi. Demak, eng birinchi vazifa partiya tashkilotini jonlantirish. Buning uchun esa uni Qalandarovning ta'siri taziqidan qutqarish kerak. Saida bu haqda ko'p o'ylab qat'iy bir qarorga keldi-da, raisning kayfichoq vaqtini poylab turib, shu to'g'rida so'z ochdi. Arslonbek aka, byuroning yangi sostavi to'g'risida maslahat bersangiz. Xo'p. Nech kishidan iborat qilmoqchisiz? O'zingiz bilasiz. Xo'p desangiz, 3 kishidan iborat bo'lsin. Mayli. Xo'sh. Men o'zingiz sekretar qizimiz Umidaxon. 3 kishidan iborat bo'lsa mana shu. Ha. 3 kishidan iborat. Afsuski ko'paytirib bo'lmaydi. Umidaning o'rniga boshqa kishi. Xo'jalikning hech bo'lmasa biron tarmog'ini yaxshiroq biladigan odam kiritilsa qalay bo'lar ekan? Yo'q. Umida yozuv chizig'iga yetchil. O'zi chaqqon qiz, ilmi ham bor. Bu xotin idorada mening vazirim. Qani endi mana shunaqa o'quvli, epchil, g'ayratli odamlar byuroda ko'proq bo'lsa. Modomiki sostavni ko'paytirish mumkin emas ekan, shu sostavni o'zida mumkin qadar ko'proq foydalanishga harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Ha, albatta. Ha, Arslonbek aka. Hozir xayolimga bir narsa kelib qoldi. Kolxoz xo'jaligini sizdan ko'ra yaxshiroq biladigan odam yo'q, a? Uncha-muncha bilamiz. Kolxoz xo'jaligiga doir katta kichik hamma masalani hal qilishda baribir sizning maslahatingizni ish ko'radi. Bu siz mumkin emas. Shundaymi? Shundoq bo'lib kelyapsiz. Modom aka shundoq ekan. Shu maslahatlarni siz byuroda turib berdingiz nima bo'ldi-yu? Byurodan tashqari turib berdingiz nima bo'ldi? Albatta. Modom aka shundoq ekan. O'zingiz bergan maslahatingizga o'zingiz ovoz berishingiz shartmi? Agar bu shart bo'lmasa, sizni byuroda bo'lishingiz ham shart bo'lmasa kerak demoqchiman. O'ng qo'lim, sol qo'lim, bari o'z qo'lim. Kommunistlar orasida Umida bitta emas-ku. Sizning qanotingiz ostida bunaqa odamlar ko'p yetishgan bo'lishi kerak. Yaxshi odamlarimiz ko'p. Men sizga aytsam, odamning yomoni bo'lmaydi. Birov tosh, birov gul. O'z joyida ikkovi ham yaxshi. To'g'ri. Juda ham to'g'ri. Igna bilan bitadigan ishga juvoldiz tiqib o'tirmasak-ku, sizning o'rningizga o'sha odamlaringizdan birini kirgizsak, o'zingiz tavsiya qilsangiz. Mayli, meni bu yerga kirgizmay qo'ya qoling. Ko'zlagan odamingiz bormi? Yo'q, Arslonbek aka. Muvofiq odamni siz bilasiz. Xo'p, men bir o'ylab ko'ray, ertaga aytaman. Nima, bitta
Lekin var Arslanbek aka. Sizni biroga kirgizmaslikka bironta ham kommunist rozi bo'lmasa kerak. Bu to'g'rida o'zingiz aytasiz. O'zingizga o'zingiz atvot berasiz. Xo'p, xo'p. Xo'p, o'zim aytaman. Saida xursand bo'lib chiqib ketdi. U Qalandarov o'rniga kolxozning peshqadam brigadiri Ismoiljonni munjallab qo'ygan edi. Ammo ertasi kuni u rais bilan uchrashib, uning o'ylab qo'ygan nomzodini so'raganda, Qalandarov Umidaning eri garaj mudiri Usmonjon Umarovni ko'rsatdi. Ertasiga kechqurun partiya majlisi bo'ldi. Ha, to'g'ri. Endi ikkinchi masalaga o'tamiz. Mayli. O'rtoqlar, endi ikkinchi masalaga o'tamiz. Partbyuroning yangi sostavini saylashimiz kerak. Kimda qanday taklif bor? Menda bor o'rtoqlar. Buyruq 3 kishidan iborat bo'lsin degan taklif bor. Qarshilar yo'qdir albatta. Saida Aliyeva, Umida Umarova hamda Usmonjon Umarov. Meni buyruq sostaviga kirgizmasligingizni so'rayman. Nimaga desiz, buyruqning ishi baribir mensiz bo'lmaydi. Qarshilik yo'qdir. Qarshilik bo'lmasa ana shu 3 kishiga ovoz berib qo'ya qolaylik. Endi menga javob, MTS ga boradigan ishim bor. Meni kutib turishibdi. Ola. Tog'da bopladilar-ku. Otdan tushdilar ham, egardan tushmaydilar. Qalandarovga majlis sahli javob berdi, biroq majlis sahli Usmonjon Umarovning o'rniga Ismoiljonni sayladi. Kechqurun buni eshitib, Qalandarovning jon poni chiqib ketdi. Ertalab Saidani chaqirtirdi. Nima uchun Usmonjon buyroqqa o'tmadi? O'zingiz o'ylab ko'ring, Arslonbek aka. Garaj mudiri, paxtani bilmaydigan, garajdan chiqmaydigan Usmonjon buyroq a'zosi bo'lgani yaxshimi? Yoki tanglayi paxta bilan ko'tarilgan, tajribali brigadir kolxoz xo'jaligini yaxshi biladigan Ismoiljon bo'lgani yaxshimi? Sizga qaysi birining foydasi, yordami ko'proq tegadi? Men o'rgatmang. Men sizga o'rgatmoqchi emasman. Otam tengi odamsiz. Lekin aqlim yetib turgan gapni gapirmasdan ham tura olmayman. Partiya majlisi masalani to'g'ri tushundi. To'g'ri hal qildi. Sizni hisobga olmaganda Ismoiljon Normatov bir og'izdan o'tdi. Ha. Siz turganda bizni hisobga olish nima hojati bor? Sizday rahbar bo'lgan joyda bizdagi odamlarni hisobdan chiqarib tashlasam bo'ladi. Arslonbek aka. Bunaqa gaplarning nima keragi bor? Kolxozni opchilab katta qilgansiz. Kolxozning dardi qayerda, qitig'i qayerda ekanini yaxshi bilasiz. Bo'stonga o'xshagan kolxozlardan 10 tasini bitta chinchiloz bilan ko'tarasiz. Sinchalak degan qushni bilasizmi? Oyog'i ipday. Shu qush osmon tushib ketsa, ushlab qolaman deb oyog'ini ko'tarib yotar ekan. Dunyoda bunaqa nodon jonivorlar ko'p, Arslonbek aka. Xo'roz ham men qichqirmasam tong otmaydi deb o'ylar ekan. Yuqor! U Saidaga qarab otgani bir nima qidirganday u yoq bu yoqqa alangladi. Qo'liga Saidaning stol chetida turgan pog'al shlyapasi kirib qoldi. U shlyapani yul qilib oldi va shartta yetdi-da Saidaning basharasiga otgan qo'l ko'tardi. Uning kiprik qoqmay tik qarab turganini ko'rib otolmadi. Quloch kash qilib stolning ustiga urdi-da o'rnidan turib kabinetdan chiqib ketdi. Saida gap uqtirib o'tirishning foydasi yo'qqa o'xshaydi degan o'y bilan raykom byurosiga maktub yozmoqchi bo'ldi. Ertasi kuni ertalab u yozgan arizasini olib raykomga bordi. U raykomning ichidan kirishi bilan negadir maktub o'ziga bachkanaroq yozilganday tuyuldi. Shuning uchun uni Nosirovga bermaslikka, hamma gapni og'zaga aytishga qaror qildi. Kabinetning eshigini ochayotganda esa kolxozga kecha borib, darrov arzdod bilan kelishim qandoq bo'lar ekan degan andishaga bordi. Mumkinmi? Keling. Keling qizim. Qaysi shamollar uchirdi? Qani, marhamat, o'tiring. Rahmat. Qulog'im sizda. Saida biroz
gengip oturgandan keyin o'zini o'nglab oldi va o'z arzini chetga yig'ishtirib qo'yib, siyosiy o'qishning shakllari haqida o'zining bir muncha mulohazalarini aytdi va bu to'g'rida Nosirovdan maslahat so'radi. Qalandarovni siyosiy o'qishga tortishingiz qiyinroq bo'lar. O'qigin deysa, o'zim bilaman dermish. Betavfiq. Voy. Qayoqdan bilasiz? Kim aytdi? Umuman og'ir. Sharoit juda ham og'ir. Shunaqami? Kolxoz necha xo'jalik ekan? Necha gektar yerga nimalar ekar ekan? Partoyer ko'pmi? Qo'rq yer qancha? Men rais to'g'risida Qalandarov haqida gapirmoqchi edim. Sharoitni bitta raisning o'zi tashkil qilmaydi-ku. Sharoitni bitta raisning o'zi tashkil qilmasa ham, lekin juda katta salbiy ta'sir qilishi mumkin. Mana bu gapingiz to'g'ri. Bu gapingizga qo'shilaman. Lekin ta'sir masalasida tarozining siz tomoni bosib ketadi. Men bilishimcha Qalandarov toshqin suv. Tegirmonni buzish ham mumkin, yurgizish ham mumkin. Qalandarovning butun kuchini, g'ayratini, qobiliyatini yurgizishga burish uchun uning mana shu ikki tomonni o'rganishimiz, juda yaxshi bilishimiz zarur. Biz hozir Qalandarov haqida nima bilamiz? Qalandarov yaxshi tashkilotchi deymiz. Lekin bu chiroyli guldasta qanaqa gullardan bog'langanini bilmaymiz. Bir narsani qadrlash uchun uni avval yaxshi bilish kerak. Qalandarov soyada o'sgan deymiz. Lekin uni qanday sabablar soyaga tortganini, soyada qoldirganini bilmaymiz. Uni soyadan chiqarish uchun mana shu sabablarni bilishimiz zarur. Soyada qolganini Qalandarovning o'zi ham bilish kerak. Uni soyadan chiqarish o'shanda oson bo'ladi. Buning uchun uning soyada qolganligi o'z hayotida, kolxoz hayotida, kolxoz xo'jaligida nimalarga jon berib, nimalarni so'litganini ko'zga ko'rsatishimiz kerak. Agar ko'zini yog' bosgan bo'lsa, xaloyiq oldida baland tovush bilan aytib, ko'zini ochishimiz kerak. Biz savruvchi ham emasmiz, tergovchi ham. Ha, aytganday, Qalandarov nima uchun buyroqqa kirmadi? O'zi aytib berdi. O'zi? Nega? Buyroqni mensimaslikmi, zardami? Ikkovi ham emas. Men yo'lga soldim. Har qachon o'z hukmini o'tkazib o'rgangan odam ishimizga halol berar deb o'ylovdim. Qalandarovni o'ziga o'zi atvat bergani ko'ndira olgan bo'lsangiz, buyroq sostavida turib, ishga halol bermaslikka ko'ndirish ham mumkin bo'lar edi-ku. Osaro yo'l tutibsiz-da. Aytmadim. Mana shunaqa qoqilaman-da. Qoqilsangiz mayli. Ehtiyot bo'lasiz. Yiqilmaysiz. Nosirov bilan uchrashgandan keyin Saida kolxoz hayotining har bir sohasiga ayrim diqqat va e'tibor bilan ko'z tashlashgan va shu bilan birga Qalandarovni katta tashkilotchi qilgan fazilatlarni, uni soyaga tortgan sabablar, soyada qolganligining yomon oqibatlarini o'rganishga harakat qildi. Bu paytda Qalandarov kolxozda yo'q edi. U o'zaro tekshirish brigadasiga boshliq bo'lib, musobaqadosh qo'shni obisga ketgan edi. Saida mana shu reja bilan ish ko'rib yurgan kunlarning birida kutilmagan bir ish bo'lib qoldi. Pilla topshirilib, klub binosi bo'shagandan keyin Saida bir guruh kamsomol yoshlarning yordami bilan klubni yaxshi bezatdi va tezda ochilish marosimi o'tkazdi. Keyin klubning planiga muvofiq xotin-qizlar uchun din xotin-qizlar haqida degan mavzuda leksiya o'tkazildi. Leksiyaga xotin-qalaj Saida mo'ljallagandan ham ko'proq yig'ildi. Lektor leksiyani tugatdi. Savollar bormi? Menga bor, bolam bor. Hammangiz gapira qoling. Meni savolim bor. Gapiring, Oyinso xola. Meni bitta savolim shuki. Tengchilik masalasida so'zga chiqqan inim ilgarigi vaqtda xotin-qizlarni go'ri erkaklarni go'rdan yarim gaz past bo'lardi dedilar. A shunda bo'lsa bordir. Tirigi teng bo'lmagandan keyin o'ligi teng bo'lmasa bo'lmabdi-da. Men tiriklar to'g'risida so'ramoqchiman. Nima uchun bizning kolxozda hali ham xotin-xalajga bir ko'z bilan qaraladi-yu, erkaklarga boshqa ko'z bilan qaraladi? Ha, shuni aytinglar. Kechirasiz. Bu savol meni mavzumga kirmaydi.
Bu savolga kolxoz rahbarlari javob berishlar. Shoshmang, shoshmang. Savolim hali tamom bo'lgani yo'q. Meni jiyanim Qunduzoy jin qarchaday joni bilan ketman chopadi. Uning yeri juvoz kundagi o'xshab yiltiramay o'lgur Ismat pochtachi mototsiklda xat gazeta tashiydi. Hep piyada tashisa ham ko'rga edi, biroq ozar edi. Pochtachi bo'lgandan beri ikkita mototsiklni sindirdi ya. Ismat dalaga chiqsa-yu, pochtani Qunduzoy tashisa bo'lmaydimi? Raisga shundoq desam, Qunduzoyingiz balasapit minishni bilmaydi deb gapimga quloq solmadi. Nima? İsmet onasının karnından balasapit minip çıktı mı? Gün boyu taşıgan gazetesi u hatıp olup 5 kilo yemeydi ya. Hayır, bak sen. Doğru, doğru. Doğru aytasın. Su başıdan loyka. İt oranı görmeyiz mi? İt oranı. Kılıçtay, kılıçtay yiğitler. Rahatı beden köyüne kişit, çok kaka oturuptu. Kızlar, kızlar, dünyama bir gün elik niye kırışılmaydı mı? Doğru, başka kalfazlarda uzak ışıyakta tırsız kahraman bu iş ya. Amborçı erkek, firma müdürü erkek, dükkan müdürü erkek. Gerçekten hem buranda boynu yoğunu koyak olayla. Aynen aynen, aynen. Bu olmazsa, anı o iş onu koyacak. Opalar, opalar, singillar. Lektorimiz rayondan kelgan odam. Bizning kolxozimizni bilmaydi. Shuning uchun sizlarni bu xildagi savollaringizga javob berishdan ojiz. Bu savollarga men ham dabdurustdan javob bera olmayman. Xo'sh, kim javob beradi bo'lmasa? Lekin vaqti soati bilan javob topamiz. Bunaqa va'dalarni ko'p eshitganmiz. Xatomiz bo'lsa, tuzatamiz. Men ham bir narsaga tushunolmay turibman. Shunchalik gaplaring bor ekan, savollaring bor ekan, aniga shu choqqacha indamay keldilaring. Nima uchun bu gaplar hozir esga keldi-yu? Lektsiyani majlisga aylantirish zaruriyati tug'ilib qoldi. Shu vaqtgacha hech kim bizni yig'ib, holi nima deb so'ragani yo'q. Ay, Saydaxon qizim, Saydaxon qizim, haligi menda ham bitta gap bor. Bu raisning xatosi topilganimiz masalasi qachon ko'riladi? Qanaqa xato? Ha? Qanaqa xato? Gapirsanglaringchi, joyingda sen ayta o'tingku. Meni hech narsadan xabarim yo'q. O'rtoq Qalandarov shuncha yildan beri shunday katta xo'jalikka shuncha odamga bosh bo'lib kelyapti. Nima ish qilgan bo'lsa yuzada? Uning xalqdan yashirib yurgan biron gunohi, xatosi bor ekan-u, hozir ochilibdi degan gap bo'lsa, bilmayman. Bekorchi gap. Saida tashvishga tushib qoldi. Qalandarov kelib bu gaplarni eshitsa, nima deb o'ylaydi? Yengillik qilsa, buning oqibati nima bo'ladi? Saidaning yuragiga qil sig'masadi. Oradan bir necha kun o'tdi. Bir kuni kechasi Qalandarovdan telegramma keldi. Qalandarov telegrammani Saidaning nomiga yuborib, 4-chi chislada soat 1:30 da stansiyaga mashina chiqarishni so'rabdi. Saida uni yarashli uzatgan qo'lini ikki qo'llab olish uchun provinsiya a'zolaridan 1-2 kishini yoniga olib kutgani chiqmoqchi bo'ldi. Shunda umida rais haqida hamon o'rmalab yurgan mish-mishlarga uzil-kesil zarba berish uchun uni kutib olish marosimini kengroq uyushtirishni taklif qildi. Bu taklifni İsmoiljon ham juda ma'qul ko'rdi. Partbyuro a'zolari idora xizmatchilaridan bir necha kishi, brigadirlar, zveno boshliqlaridan iborat yaqin 20 kishi bo'lib, stansiyaga raislik kutib olgani chiqildi. Qalandarov poyezddan tushar ekan, bularni ko'rib avval hayron, keyin o'zidek xursand bo'ldi. Hayajon ichiga kelib, avval Saidaga qo'l berdi, keyin boshqalar bilan so'rashdi. Shundoq bo'lsa ham, Pobedaning oldiga kelib o'tirib, Umida, Ismoiljon va Saidani orqasiga taklif qildi. Raisni kutib olgan chiqqan kishilarning deyarli hammasi uning uyiga kirdi. Lekin ko'p o'tirmay, hamma o'z yumushiga ketdi. Saida o'zi yolg'iz qolib, rais yo'g'ida qilingan ishlar, bo'lgan gaplarni batafsil so'zlab berdi. Besh, barakalla qizim, barakalla, barakalla. Endi siz qachon hisob berasiz?
Musobaqadosh o'g'lisida qanaqa yangiliklar bor ekan? Nimasini tanqid qildilaring? Nimalar o'rgandilaring? Ha, ertadan keyin maktablarda o'quv yilining yakuni to'g'risida ochiq partiya majlisi o'tkazmoqchi edik. Birinchi masala qilib sizning hisobingizni qo'ysak yaxshi bo'lardi. Mayli. Sen sizlar shuncha ish qilganda men 5-10 minut javob bersam nima qildi? Yana bir narsa. Maktablardagi kommunistlarni o'z hisobimizga ko'chirtirdim. Hammasi har yoqda ekan. O'shalarda yuravergani ma'qul edi. Hech qaysi paxtani bilmaydi. Boshqa masala bo'lsa, mamadanalik qilib quloqni qomatga keltiradi. Bu yoqdan xabarim yo'q ekan. Endi bo'lar ish bo'ldi, Arslonbek aka. Qaytarmaylik. Xayr, mayli. Rais haqidagi mish-mishlarni eshitib, raislikdan bekor bo'lmasa go'rga yedi degan vahimada tizzalari qaltirab, Saida bilan Ismoiljonga ehtiyotdan qo'sh ta'zim qilib yurgan Eshon kutish marosimini ko'rib joni kirdi-yu, mehmonlar ketgandan keyin yarim kechagacha o'tirib, bu kunlarda o'rmalagan gaplarni, bo'lib o'tgan voqealarni Qalandarovga to'liq va har birining mag'zini o'zicha chaqib aytib berdi. Bu qiz ko'nglida kek saqlaydigan undan ham yomonroq. Shunaqa ishlar qo'lidan keladigan ekanda, ha? Shuncha ishni qilib qo'yib, stansiyada tuxumdan yangi chiqqan oppoqqina beozor jo'jaday churqillaganiga qoyil qolish kerak. Yo alazar, yo alazar. Jindakkina jussasiga shuncha ayyorlik, shuncha makri hila sig'sa, boshqa ishda bo'lmasa ham ayyorlikda chindan ham osmonni ko'targulik chog'i bor-ku. Qalandarov ertasiga kundagidek saharda idoraga chiqdi. Odamlar bilan dod muomalasini bitirdi. Lekin yuragining bir chekasini qo'rg'oshinday bosib, zulukdek so'rib turgan g'ashlik kayfiyatini zarracha ham yuziga chiqarmadi. Ha, yashang, yashang Sinchalar xon, yashang. U bolalar bebosh bo'lib ketayotgan edi. Qulub atrofda aylantirib qo'yibsiz. Armiyaga borib kelgan yigitlarimizning harakati bilan hozir qulubda radio, motor, milliy musiqa to'garaklarining ko'lankasi ko'rinib qoldi. Yaxshi, yaxshi. Lekin uskuna yo'q. Shu to'garaklarni uskunalab bersangiz, Arslonbek aka. Smetamizda foydalanmay qolgan pul ko'p. Ha, mayli, mayli. Har qancha pul kerak bo'lsa beraman. Yana bir masala, Arslonbek aka. Xo'sh. Kolxozda anchagina o'rta ma'lumotli qizlar bor ekan. Shulardan har xil mutaxassislar tayyorlab bo'lmasmikin? Men bir qanchasini gaplashib qo'yuvdim. Shulardan bir qismini kurslarga, ixtisos maktablarga yuborsak. Qishloqda yangi kasb ko'p. Qani, qani, ro'yxatingizni ko'raylik. Nima? Bu qizlarni traktor chiqilmoqchimisiz? Shafoat Karimova. Bu xotin yerdan chiqqan 3 yashar o'lchasi bor. O'g'li kimga tashlab ketadi? Onasi bor ekan. Onasi dardchilroq. Nusrat Badalbayeva 10 yillikni yaxshi bitirgan emas. Otasi domlarni urmoqchi bo'lib baho qo'ydirgan. Aziza Tillayeva onasi juda qarib qolgan. Qishda 90 yoshligini ta'riflab kichkina to'y qilib berdik. Onasi yubormas. Xo'sh. Lutfi Inoyatova yaxshi. Nuri Shodiyeva. Jindak bu qog'i bor. Lekin o'zi zehni o'tkir qiz. Mehri. Uni kolxozdan haydash kerak. Boshqalarga ibrat bo'lsin. Rano Jalilova. Bayt yozadi, bayt. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Qarshiligimiz yo'q. Lekin bizni 5-6 ta ketmanchidan mahrum qilar ekansiz-da, Sinchalar xon. Yo'q, Arslonbek aka. Mahrum bo'lmaysiz. Bularning o'rniga qirovi to'kilmagan ketmonchilar topib qo'yganman. Ma'qul ko'rsangiz, shularni ketmonga solamiz.
Hammomda ikkita xirsday-xirsday yigit kun bo'yi shaxmat o'ynab o'tiradi. Samovarga menimcha kasirni hojati yo'q. Bu yigit kataydan ko'ra dalaga ko'proq yarashadi. Taxta skladidan bir kishini olish mumkin. Sklad ishi oqsab qolmaydi. Pochtachi, ba'zi brigadadagi oshpozlar, garaj qorovulli. Xotinlar xatomizni topgani to'g'ri ekan-da. Yo'q, Arslonbek aka. Siz buni atayin qilgan emassiz. Bu hol faqat bizda emas. Boshqa kolxozlarda ham uchraydi. Ishlab chiqarishda jamoat ishida erkaklardan qolishmagan holda yana bola tug'ib o'stiradigan ayollarga jamiyat va davlat alohida g'amxo'rlik qilish kerak degan gapni hali ko'p odamlar yaxshi tushunib yetishgan emas. Xo'p. Mana siz tushunib yetgan bo'lsangiz, xotinlarning tanqidini amalga oshiring. Arslonbek aka, hozir ikkovimiz juda muhim ish to'g'risida yaxshi gaplashib o'tiribmiz. Nima qilasiz shunday suhbatlarni deb? Mendan jinoyat topib masalamni qo'yishga ishqiboz odamlar ilgari ham bo'lgan. Lekin hech qaysi udda qila olganmas. Arslonbek aka, ig'vogarlarning gapiga ishonmang. Qalandarovning masalasi ko'rilarmish deganda Qalandarovga orden chiqqan edi. Masalasi ko'riladigan Qalandarov ordenni o'rtoq Kaleninning o'z qo'lidan olgan edi. O'rtoq Kalenin uning qo'lini mahkam siqib, tabriklayman o'rtoq Qalandarov degan edi. Qalandarov masalasi ko'rilarmish deganda Qalandarov yer bilan yakson bo'lib yotgan Bo'ston kolxozini ko'tarib bersin degan taklif tushgan edi. Arslonbek aka, ig'vogarlarning mushmushiga quloq solmang. Men bu yerga xato topib, masala qo'ygani emas. Sizga kolxozga qo'limdan kelguncha yordam bergani kelganman. Bu mushmushlarning ma'nosini, sababini aytib bergan edim-ku. Mishmish. Leksiya bahonasi bilan xotin xalasini chuvillatganingiz, raisga qarshi qo'yganingiz ham mishmishmi? Atrofingizga odam to'plab, maktabdagi kommunistlarni olib kelganingiz ham mishmishmi? Shu gaplarni yotig'idan gaplashaylik. Endimi? Yotig'i bilan gaplashish endi siz keldimi? Shovqin solmang. Atrofda odam bor. Menga ola bo'chi bo'lmang. Yosh bola emasman. Qo'rqmayman. Ha, bilaman. Siz qo'rqmaysiz. Suyangan tog'ingiz baland. O'rtoq Nosirovga hech kimning bo'yi yetmaydi. Men hech kimga suyanmayman. Yiqilib ketayotganim yo'q. Suyanchiq zarur bo'lib qolsa, Sovet hokimiyatiga suyanaman. Aha! Shunaqami? Qamatib qo'yasanmi? Men ham hech kimdan qo'rqmayman. Osmon qo'lingda bo'lsa. Arslonbek aka, Arslonbek aka, siz telefonga chaqirishyapti. Qalandarov telefonda gaplashdi. Keyin nonushta qilgani uyiga qarab ketdi. Yo'l bo'yi va butun nonushta davomida borgan sayin diqqat bo'lib, tajangligi oshib, nihoyat Nosirovning oldiga borishga, Saidaning dastidan dod deb, uning butun qilmishlarini birma-bir aytib berishga, kolxozdan yo meni ol, raislikdan olmasligiga amin edi. Yo Saidani ol deb ultimatum qo'yishga qaror berdi. Qalandarov Saidaning butun qilmishlarini ipga chizib, har qaysisiga o'zidan picha-picha qo'shib, o'qlangan miltiqday bo'lib borardi. Yo'l yarim bo'lganda uning ko'ngliga erkak boshim bilan ayol kishining ustidan arz qilamanmi degan gap keldi-da, o'z-o'zidan xijolat bo'lib yerga kirib ketgunday bo'ldi va beixtiyor rulga tarmashib shoferga qaytardi baqirdi. Mashina qishloqqa qaytib kelib idora oldida to'xtadi. Qalandarov bir narsaga jazm qildi-yu idoraga o'z kabinetiga kirdi. Umidaxon. Labbay. Saidani top keling. Xo'p. Bu sinchalakni ura olmasam, so'ka olmasam Mahmadani ekan. Gapiga qarshi gap topa olmasam, bunaqada obro' qolmaydi-ku. Mumkinmi? Keling. O'ltiring. Gap bunday, Saidaxon. Ikkovimiz bir qozonda qaynamayotibmiz. Men qiziq qonroq, buning ustiga qo'polroq odamman. Siz yoshsiz,
Bunun üstüge ayol kişisiz, okuyan kızsız. Her kaysımız öz izzetimizde kalsak, ben can deyip keterdim. Lekin kalhozga ko'p mehnatim singan. Undan tashqari ketken qo'yishmasa kerak deb o'ylayman. Ketkin demoqchimisiz? Tushunadigan odamning sadaqasi ketsang. Ariza bering. Men o'rtoq Nasirov bilan gaplashaman. Men bu yerga ariza berib kelgan emasman. Ariza berib ketmayman. Umuman ketmayman. Kolxoz yo'q qolgan bo'lsa, erpiy top bera qolay. Men sizni faqat yaxshi paxta ko'rdi bilar edim. Boshqa kunlaringiz ham bor ekan. Jinoyatim bo'lsa ayting. Men ariza beray bo'lmasa. Meni bu yerga jinoyat qidirgani yorishgani yo'q. Jinoyat qidirish kerak bo'lsa, Bo'stonga meni emas, o'tkir bir tergovchini yorishar edi. Jinoyatimizni topib, masalamizni qo'ymoqchi bo'lib turibsiz-ku. Arslonbek aka, uzoq vaqt tanqid ko'rmay, juda nozik bo'lib qopsiz. Anchayin tanqid so'zi sizga o'q tetiga deb bo'lib qopdi. Yolg'on! To'qmat! Tanqidning ma'nosini o'zingiz tushunmas ekansiz. Tanqid yegan odam xursand bo'lish kerak, chunki mevalik daraxtga tosh otiladi. Mana bu gapingiz to'g'ri. Shu gapni chin ko'ngildan chiqarib aytayotgan bo'lsangiz, ijozat bering. Men sizga bir ikkita tosh otay. Kechagi dokladingizni olaylik. Shu ham dokladmi? Ne umidlar bilan yig'ilgan xaloyiqqa nima berdingiz? Qo'limdan kelgani shu. Gapga usta emasman. Bekor gap. Bo'lar bo'lmas gaplarga quloq solib, tajang bo'lmasdan tuzuqroq o'ylasangiz, ishonga yozdirmay bilganingizcha o'zingiz gapirsangiz bunaqa bo'lmas edi. Nima? Kim aytdi sizga ishon yozgan deb? Ha, o'qigan. Yozuvingizga ko'zim tushgan edi. Ishonning xatini yaxshi taniyman. Bu xatlar hujjatlarda ko'p uchraydi. To'g'ri. Xatimiz biroz badxatroq. Raisning xotini uydan telefon qilib, shahardan o'g'li Qozimbek kelganini xabar qildi. Qalandarov shoshib pishib chiqib ketdi. Suhbat chala qoldi. Ertasi kuni ertalab soat 7:00 da rais Saidani yo'qlatdi. Saidaxon, ot minganmisiz? Uncha-muncha o'rganish kerak, kolxozchilik. O'zalarni bir ko'rib kelaylik. Qishloqdan chiqilguncha bir necha joyda to'xtaldi. Saida toyning sho'xligidan ham ko'ra hamisha o'ynoqlab turadigan toydan tushib, yana minib ko'proq charchadi. Yana 3-4 kilometr yo'l yurilgach, 8-chi brigada dala shiyponda nonushtaga o'tirishdi. Yana rais kelyaptilar. Oy, Saida xonam kelyapti. Hormanlar, Nusrat, dürüstsizler, selamat mı? Damat yapsınlar mı, barakat. Aydahan kızım, siz ne ot ürüntürüp koyduk? Ey, ürün seyir nasıl atılmaydı? Ancınızdaki ezilip kaladı mı? Pişadı, pişadı. Kalender bilen seyide aldıge suyu kaş abi koydular. Reis aşkı kalamper sevip onu kaşıksız kotarı içerken, har ko'pliganda oshpazning shariga talay maqtov so'zlar aytdi. Hozir Saidaning tomog'idan ovqat emas, tupugi ham o'tmasdi. Shunda bo'lsa ham oshdan bir ikki qoshiq ichdi. Odamlarning Saidaga gap so'zi, muomilasidan Saida bu yerga bir necha marta kelganini, bular orasiga kirishib ketganini payqab, qalandar fig'ash keldi. U kosani bo'shatib, yana yarim cho'mich so'radi. İkinci kasanı ham tam olup, maqtab maqtab içerken, Saidani bu adamlarga begona toifadan qilib ko'rsatmoqchi bo'ldi. Oshdan ichmadingiz ha? Ha, bularning ovqati o'zingizga yoqmadi. Yoqmaydi. Dehqonga go'ja ham, bo'tqa ham palovday tatiydi. Hamma mehnat ham ishtaha ochadi. To'g'ri, lekin dehqonning mehnati boshqacha.
Dehqon yil 12 oy qishi yozi mehnat qiladi. Qaysi fabrika? Qaysi zavod yoki shaxta qish yoki yozda to'xtab qoladi? Shu Mahmadana bilan so'z urushtirib nima obro' toparidim? Nima keragi bor edi? Siz Saidaxon dehqon bilan ishchining mehnatini baravar qilmang. İşçi maşinanın kulağını buraydı halas. İşçi? Dehqonning ham qo'liga maşinanın kulağını berib qo'yibdi-ku. Hozirni o'zida ketmonga qancha ish qoldi? Shu yaqin yillarda dalada ketmon qolarmikan? Qalandarov uning gapini eshitmagan bo'lib o'rnidan turdi. Borib qo'lini yudi. Odamlar dam olgan tarqalishdi. Saida bir tomondan og'riq, bir tomondan xijolatlikdan ular holatga yetgan bo'lsa ham, yana bir brigadaning g'o'zalarini ko'rishdi. Odamlar bilan suhbatda o'zini tetik tutdi. Kolxozga qaytilganda Saida tamoman kasal ahvolda edi. Shuning uchun Qalandarov ovqatga taklif qilganda loyihasligini yashirolmay uzr so'radi va otini eshonga berib, hujrasiga tomon ketdi. U harchand o'zini tetik tutishga, odatdagicha qadam tashlashga urinsa ham, orqasidan qarab turgan Qalandarov ahvolini bildi va miyig'ida kulib qo'ydi. Lekin bu narsa Qalandarovning taftini bosolmadi. Aksincha, yuragiga o't yoqdi. Saida sal kunda odamlarga el bo'lib qolibdi. U bormagan brigada, tanimagan kolxozchi yo'q. Saida hujrasiga kirib o'zini karavotga tashladi. Saida yetalab o'rnidan turolmadi. Og'rimagan a'zosi yo'q. Nazarda jindakkina isitmasi ham borga o'xshaydi. Eshonaganing xotini nonushta olib keldi. Saida nonushta qilayotganda Qalandarov deraza pardasi ostidan boshini tiqdi. Saida xon, tuzukmisiz? Rahmat Arslonbek aka. Biroz lohasi bo'pman. Ha, o'rganmagansiz-da. O'rganmagan odam dalada ko'p yursa havo yiltadi. Lohas qiladi. Siz bavuzur yotavering. Men o'g'lim Qozimbekni yuboraman. Pensilin ukol qilsa, ha demay otday bo'lib ketasiz. Ha mana meni aytdi dersiz. Xo'p. Xayr. Sog'ayin, sog'ayin. Oradan yarim soatcha vaqt o'tdi. Eshonaganing xotini dasturxonni yig'ishtirib chiqib ketdi. Shu payt Marhamat. Kiring. Bo'sag'ada novcha, bo'yni ingichka, quloqlari yelpug'ichdek bir yigit paydo bo'ldi. Bu raisning o'g'li doktor Qozimbek edi. Salom. Salom. O'tiring. Rahmat. Tanishib qo'yaylik. Qozimbek, yosh vrachlardan. Tobingiz qoshdi deb bizning boboy shunaqa deb aytdilar. Arslonbek ham penitsilin buyurgandir. Bilar ekansiz. Bizni boboy ovqatlardan faqat palovni, rahbarlardan faqat o'rtoq Qodirovni, dorilardan faqat pensilinni tanaladilar xolos. Saida yalt etib uning yuziga qaradi. Qalandarovning fe'lini bilish mumkin, lekin uni hech kim bunday ta'rif qila olmasdi. Bu gap Qalandarovni ta'riflash bilan birga Qozimbekning o'zini ham to'la-to'kis ta'rif tavsif etganday, butun vujudini sirtdan ichdan yoritganday bo'ldi. Saidaning qarshisida hatto shalpon quloq ham o'ziga yarashgan, istarasi issiq, ochiq xushchaqchaq bir yigit o'tirardi. Qozimbek bemorning nozik va juda silliq bilagini ushladi. Xo'sh, qayringiz og'riyapti? Siz tortinmang. Biz vrachlar ayol kishini ko'rganimizda, onamiz ham, opa-singillarimiz ham ayol ekanligini esdan chiqarmaymiz. Qozimbek shu gapni aytishga aytdi-yu, tili shundoq desa ham, yosh ko'nglining allaqaysi burchi uni yolg'on chiqarayotgandanmi, har nechuk quloqlarigacha qizarib, ko'zlari yiltirab ketdi. U holatini Saidadan yashirish va shu bilan birga ko'nglining shuh bevoshligini bosish uchun cho'ntagidan stetoskopni olib, bemorga tomon dadil ingashdi. Bizning boboyni juda yaxshi bilib olibsiz. U kishini partiya majlisida intizomga bo'ysundiribsiz.
sizni orqa qilib xotinlar u kishini tanqid qilishibdi. Azamjon bilan Toshkentda ko'rishgan edim. O'sha gapirib berdi. Azamjon bu gaplarni qayoqdan eshitdi? Kelgani yo'q-ku. Muhbirlarning burni uzun bo'ladi. 3 kilometr yerdan kidni olishadi. Zulfiqorov masalasida filiton yozmoqchi shekilli yaqinda kelsa kerak. Shunday qilib qayringiz og'rishini aytmayapsizmi? Men pediatr bilan veterinarlarga qiyin desam, ba'zan terapevtlar ham qiyin ahvolda qolishar ekan. Kozimbekning bu hazili o'pkasidan keyin Saida qoshini chimirib jilmaydi-yu, kechagi yurishni batafsil va uning sababini qisman gapirib berdi. Keyin bilsam, Arslonbek akam aftidan menga jazo berdilar. Shu yo'l bilan meni ishdan bezdirmoqchi bo'ldilar shekilli. Bugun erta ham yaxshilab dam oling. Ertaga kechqurun men sizga g'alati bir dori beraman. Umrbod buraqa kasalni yuzini ko'rmaysiz. Xo'pmi? Xo'p. Xayr. Xayr. Qodimbek ketdi. Saidaning tabi ochildi. Shu qadar ochildiki, a'zoi badani kelida tuyulganday qashayotgan bo'lsa ham o'rnidan turib o'tirdi. Demak, Kozimbek otasining fe'l-atvorini, xulqini bilar ekan. Kamchiliklardan xijolat tortar ekan. Buning Saida uchun ahamiyati juda katta edi. Dam o'tmay kelib Saidaning holidan xabar olib turgan Umida ertasi kuni ertalab yangi gap topib keldi. Salom Saidaxon, salom, keling. Eshitdingizmi? Bugun rais Zulfiqorovni kabinetiga chaqirib olib, juda ham behurmat qildi. Xo'sh. Hozirdan boshlab brigadalikdan bekor bo'lding. Bugun masalangni qo'yib, kolxozdan haydayman deb o'dag'ayladi. Menga bugun kechqurun soat 9 ga pravlenkin chaqirishni buyurdi. Voy bo'lmasa. Axir Zulfiqorov masalasini bu tahlikda qo'yish hech jihatdan to'g'ri kelmaydi-ku. Rost aytasiz. Axir byuro ko'zlagan ba'zi bir mulohazalar nuqtai nazardan qaralganda ham koni ziyon-ku bu. Darhol raisni uchrashib qanday qilib bo'lmasin uni jahldan tushirish kerak. Qarorni bekor qildirishga erishilmagan taqdirda vaqtincha to'xtatib turish zarur. Saida irg'ib o'rnidan turib kiyina boshladi. Umidaning hayhaylashiga qaramay idoraga chiqdi. Qalandar uni ko'rib hayron bo'ldi. Iya. Abu darrov tuzalib chiqdingizmi? Yota tursangiz bo'lar edi. Ha, ish bo'lsa bo'lar. Salomatlik kerak. Shuna qiling. Boring, yota turing. Bugun pravleniy majlisiga ham chiqmang. Bugun pravleniy majlisimi? Nima masala ekan? Mumkinmi? Masala bitta. Zulfiqorovning brigadirlikdan olib kolxozdan dubini tugish. To'g'ri. Yomon jazosini tortish kerak. Lekin uni kolxozdan haydamasdan oldin partiyaviy masalasini hal qilish kerakmi-kin? Ha, keyin hal qilamiz. Noto'g'ri bo'larmikin? Ha, yana o'zingiz bilasiz. Mendan ancha keksa kommunistsiz. Umidaxon, pravleniyaga odam xabar qilishni qo'ya turing. Boshqa masala chiqib qoldi. Zulfiqorovni avval buyrodan partiyadan o'chiringlar. Ana undan keyin pravleniyaga kolxozchilarning umumiy majlisiga qo'yamiz. Shunday qilsa to'g'ri bo'ladimi? Juda to'g'ri bo'ladi. Xo'sh, qachon buyruq qilasizlar? Bugun kechqurun qilsalaring bo'ladimi? Agar hozir qilsalaring kechqurun pravleniyani chaqiraverardik. Mayli. Lekin shoshilmasak deyman Arslonbek aka. Bu masala to'g'risida biz byuro a'zolari bir fikrlashib olgan edik. Ba'zi bir fikr mulohazalar tug'ildi. Bu fikr mulohazalar sizga ham ma'qul tushadi deb bir-birimizni ishontirdik. Xo'sh. Biz masalaga kengroq qarasak deymiz. Zulfiqorovning xotin ustiga xotin olishi albatta ayollarga boy feodallarcha munosabat. Jinoyatdan boshqa narsa emas. Lekin uning bu qilmishi ana shu jinoyatning bir xili xolos. Kolxozimizda bu jinoyatning boshqa xillari yo'qmikin? Zulfiqorov birovdan paxta olib, plan to'ldirganligi albatta ko'z bo'yamachilik. Buni ham jinoyat atash mumkin. Lekin uning bu qilmishi ham shu jinoyatning faqat bir xili. Kolxozimizda bu jinoyatning boshqa xillari bo'lsa ham
vaktim ol. Gapni ko'paytirib odamlarning ishdan qo'yishni hojati bormikin? Bir vaqt illatni chimchilab olib tashlash kerak emas. Tagi bilan qo'porish kerak deganidek shikilli. Yaxshi, yaxshi. Xo'p, qanday qilish kerak? Nima desang shuda. Ishni yaxshi tekshirish, to'liq ko'tarib chiqish uchun komissiya tuzinglar desangiz, biz raislikka o'zingizni taklif qilamiz. Nima deysiz Umidaxon? To'g'ri, juda ham to'g'ri. Komissiya raisi obro'li odam bo'lishi kerak. Arslonbek akam bo'lishlari kerak. To'g'ri. Bundan tashqari Arslonbek akamga bu ishni tekshirib tagi yetish oson. Ko'p vaqt talab qilmaydi. Chunki hamma narsa bu kishiga besh qo'lday ma'lum. Bu kishiga 10 kun muhlat bersa kifoya. Mayli, men rozi. Kun botar oldida va'dasiga muvofiq Qozimbek keldi. Kechikkanim uchun uzr. Qani doringiz? Dori tayyor. Men darvozani oldida kutaman. Qaniroq kiyinib chiqing. Saida ambulatoriyaga olib borsa kerak deb o'yladi-yu, jiletkasini yelkasiga tashlab chiqib bordi. Boning darvozasi oldida Qozimbek ovqat minib, Saidani tavbasiga tayintirgan o'sha ko'k toyini jilovlab turardi. Saida voy o'lsin deb yubordi va shunday bo'lsa ham toyini dadil mindi. Ma'lum bo'lsa, Qozimbek hech qanday dori bermoqchi emas. Saidani otga o'rgatmoqchi, pishmoqchi ekan. Ular ancha vaqtgacha dala kezib yurishdi. Qosh ham qorayib qoldi. Saida Qalandarovning nusonlaridan, fe'l atvoridan so'z ochmoqchi edi, Qozimbek sira navbat bermadi. Indamaslikda nom chiqargan bu yigit nima bo'lib jag'i ochilib ketdi-yu, avval har kuni 1-1.5 soat otliq yurishning foydasi, undan keyin har xil, jumladan me'da ichak kasalliklari, bularning turi, alomatlari to'g'risida gapirdi. Nihoyat anatomiyadan so'z ochdi. O'qib yurganimda og'riq o'liklarni yaxshi ko'rardim. Mazza. Formalinga solib qo'ysang, mayizdek bo'ladi. Shundoq terisini ko'tarsang, butun mexanizmi ko'rinadi qoladi. Menga nima keragi bor? Yuring Qozimbek, keta qolaylik. Ha, charchadingizmi? Ha. Mayli. Lekin seans tugagani yo'q. Ertaga kechqurun yana davom ettiramiz. Saida ertasiga juda yengil turdi. Uning muskullari hanuz og'risa ham, bu og'riq lohas qilib to'shakka tortadigan og'riq emas. Aksincha, harakat qilishga xohish tug'diradigan, kishini g'ayratga soladigan allanechuk yoqimli og'riq edi. Buni eshitib Qozimbek mulojasi foyda berganiga xursand bo'ldi. Shu kuni kechqurun ular yana otda sayr etdilar. Partbyuro Zulfiqorov ishi yuzasidan tuzilgan komissiyaning raisi Qalandarovning axborotini komissiya chiqargan xulosalarni eshitib muhokama qilib Zulfiqorovni partiya safidan chiqardi. Shu bilan birga xotin-qizlarga munosabatda o'tmuş sarqitlari hanuz yuz berib, ko'z bo'yamachilik Zulfiqorov ishidagidek jinoiy tusda bo'lmasa ham har nechuk sodir bo'lib turishini ta'kidladi va kommunistlarni bu illatlarga qarshi omonsiz kurashga chaqirdi. Oradan 2-3 kun o'tar o'tmas pravleniya majlisi chaqirildi. Majlisning kun tartibi shulardan iborat edi. G'o'za parvarishning borishi, bitgan uylarning kolxozlarga berish haqidagi pravleniya qarorini tasdiqlash, klubda tashkil etilgan to'garaklarga ajratilgan mablag'lar smetasini tasdiqlash, Zulfiqorov masalasi. Hamma masalalar ko'rilib bo'lgach, Majlis raisi Zulfiqorov masalasi yuzasidan Qalandarovga so'z berdi. Majlis ahli uning so'zini goh tin olib, goh nafrat ifoda qiluvchi nidolar chiqarib eshitdi. Qalandarov so'zining oxirida problemaning qarorini o'qiganda zal yana jim qoldi. Zulfiqorovning avval bosinqi, keyin qo'ng'irab yuborgan tovushi eshitildi. Yana jimlik hukm surdi. Majlis raisi 3-chi marta zalga murojaat qilganda kommunistlardan biri so'z oldi. Undan keyin yana 3 kommunist so'zga chiqdi. Bularning hammasi ham
Zulfiqarov ishiga kengroq qarab, uning tum ma'nosini ochib ko'rsatishga harakat qildi. Shundan keyin majlis ahlida Zulfiqarov masalasi hal bo'ldi emas, endi boshlandi. Buning tagida boshqa gaplar bor ekan degan kayfiyat tug'ildi. Shu mahalgacha hech vaj bilan ko'zga ko'rinmagan oddiy bir ketmonchi so'z oldi. U moshgurunch cho'q soqolning uchini tortqilab yerga qaraganicha xeyli turib qolgandan keyin kulimsirab so'z boshladi. Ko'z bo'yamachilik. Kolxozimizda shunaqa ishlarni ko'p ko'raman-u, lekin ot qo'yolmay yurgan edim. Bu to'g'rida o'tgan ketgandan gapirib o'tirishning hojati yo'q. Mana shu majlisimizni olaylik. Shu majlisda qaysi bir masala o'rtaga tashlanib, bamaslahat hal qilindi? Raisimiz g'o'za parvarishining borishi, bundan keyin qilinadigan ishlar to'g'risida gapirdilar. Qaror, vazifa, topshiriq. Lekin shu qaror, shu vazifa, shu topshiriqlarni bajaradigan odamlardan bu to'g'rida sen nima deysan? Senin qanday uy mulohazalaring bor deb bir og'iz so'ralmadi-da. Otiga majlis, otiga maslahat. Gap shu. Ana gapir bo'lmasa, nega o'tirding? Maslahatingni eshitaylik. Bugun kesakdan ham chiqib qoldi ya. Arslonbek, kesak desangiz ham mayliga. Lekin sen siramang. Men sizdan yoshim ulug'. Shu yerda bu yerga yetgan qizim, bola chaqalik o'g'lim o'tiribdi. Kozimbekning orzusini ko'ring. Sen siramang. Bu falokatdan bunaqa gaplar chiqmasin-ku. Sen siramang. Shu vaqtgacha indamay kelgan odam nega endi og'rinadigan bo'lib qoldi? Yuzimga qarab turib, sen siramang dedi ya. Bir gap bor. Kolxozga biron qalamiz oraladi. Odamlarga shu gap o'rgatyapti. Bu ishlar nima maqsadda qilinyapti? Keyga yetish kerak ya. Qalandarov shu xayollar bilan bo'lib, navbatdagi so'z kimga berilgandan bexabar qoldi. Birdan kulgi ko'tarilganda qarasa, elektr stansiyaning mexaniki gapiryapti. Juda to'g'ri. Majlis bo'lgandan keyin har qanaqa masala ko'pchilikning ro'yiga qarab, ko'pchilik bilan bamaslahat hal qilinish kerak. Bu yerda smeta masalasi ko'rildi. Ko'rildi emas, tilga olindi. Umumiy majlisning tasdiqida havola qilingan smeta hatto o'qilmadi ham. Do'stmatga uy berish masalasini ham hal qilinishini qarang. Qarshiligi yo'qmi? Diye taraf ham bo'lmasa kerakmish. Shu ham ovozga qo'yish bo'ldimi? Ha. Bundan tashqari majlisni rais turgan holda majlisni Arslonbek akamni o'zlari olib bordilar. Bu qanaqa? Agar saylagan odamimiz majlisni olib borolmasa ekan, boshqasini saylaylik. To'g'ri. Ehtimol Arslonbek akamni o'zlarini saylarmiz. Ehtimol boshqa odamni saylarmiz. To'g'ri aytdilar. Ilgari ham ko'p majlislarimiz ana shunaqa o'tgan. Ko'p masalalar mana shunaqa hal qilingan. Juda to'g'ri. Menga so'z beringlar. So'z Oynisa G'ulomovaga. Ko'z bo'yamachilikka men ham bitta misol ko'rsatib, undan keyin xotin-qizlar masalasiga o'taman. Yetlaringda bormi? Bir yil men bir kunda 846 kilogram paxta tergandim. O'sha g'irromlikni aytib bering opa. Ha, o'sha ish qanaqa bo'lgan edi? Bir kuni Arslonbek akam meni uyimga kelib, sen ertaga azonda 5-chi uchastkaga chiqqin. Rayondan odam kelgan. O'shani olib chiqaman. Uni oldida 15 minut joningni Jabborga berib paxta terasan. Shu 15 minutda tergan har bir kilo paxtangni
15 kiloga olaman dediler. Adam da reis bile mihman ikavları uşa uçakkaya barıştı. Bayi kişi saatiga karab turdu. Men bosam canı cahtımdan ürünüp çorak saatte terkem 16 kilo kahta diyorum. Şundan keyin ular jo'nab ketishdi. İki günden keyin karasam gazetede otim çıkıttı. Birov hayron, birov kuladı. Lekin ko'proq so'kishdi. So'kish eshitgan kolxozda o'g'riday pisi yurgan men bo'ldim-u, rayon sinyotida kerilib mo'ylog'ini burab o'tirgan raisimiz bo'ldi. Endi piyodalizm masalasiga o'tmoqchiman. Mayli, gapiring, gapiring. Biz bu masalani klubda ko'targandik. Taydoxon ko'ramiz, tekshiraman deganlar uchun dilimizdagini to'kib somadik, kutdik. O'rni kelganda Saidaxondan ham o'pkalab qo'yaylik. Ko'rmadilar ham, tekshirmadilar ham. Shunaqa yo'rg'a mingan yo'ldoshiga qaramas ekan. Arslonbek akam Zulfiqorovni xotin ustiga xotin olgani, xotin qizlarga yetkicha qarash to'g'risida juda kuyib pishib gapirdi. Qani endi ayollarga hamma vaqt shunaqa kuysalar. Men raisimizga bütün pravlena a'zolariga bitta savol bermoqchiman. Pravlena shu yaqin yillarda Zulfiqorovni ishidan boshqa xotin-qizlarga tegishli nechta masala ko'rdi-yu, qanaqa qarorlar chiqardi? To'g'ri, qani eshitib. Nohotki shundan boshqa hech qanaqa masala bo'lmasa. Mana men 5 bolani onasiman. Erim 6-chi bola. Chunki unga ham qarashim kerak. Erim bilan bab barobar ketman chopaman. Kechqurun ro'zg'or bola. O'tgan yil men 11 tonnadan ortiqroq paxta terdim. Bir hisoblab ko'ringchi. Shuncha paxta terganimda necha martaba o'tirib turdim ekan. Bundan tashqari shu 11 tonna yukni ko'tarib necha 100 kilometr yo'l bosdim ekan. Kechqurunlari yana ro'zg'or, ish, bola tashvishi, majlis. Yashan. Men pardoz ham qilishim kerak. Pardoz qilmasam yerim burnini jiyrab ketadi. Qizilton kolxozi shu yaqin yillarda ketmonni yo'qotish payiga tushgan deyishadi. Bizda hali bu gapni uch ham chiqqanmas. Sotsializm o'tgan yili paxtasining 27%ini mashina bilan terganimiz. Biz necha % terganimizni bilmaymiz. Shuni bilamanki, mashinaga ajratilgan kattakon bir kartaga Arslonbek aka mo'ylov qilib odam qo'yib yubordilar. Kolxozchilar mehnat kuni ishlab osinimish. Sirtdan qaraganda bu kolxozchilarga g'amxo'rlik. Tagini ochib qarasangiz, kolxozchilar, ayniqsa xotin kolxozchilarning boshi og'ir mehnatdan chiqarmaslikka qaratilgan harakat deyish mumkin. Mashina yomonimish. Nimasi yomon? Qayeri yomon? Aytaylik, tuzatsin. Dalamizga birinchi chiqqan traktor esimda bor. Plugi o'rta qo'lday tomirga ilinib qolsa, torta olmasdi. Hozirgi traktorlar bilakday tomirni ham pisand qilmaydi. So'zimni oxirida yana bir narsani pravleniyamizning yuziga solmoqchiman. Men ana shunday mehnat qilganimga yarasha koshki ko'nglim tinch bo'lsa. Qo'lim ishdayu, ko'nglim yaslida, bog'chada. Yaslilarimiz o'zini o'zi eplay olmaydigan kampirlarning qo'lida. Tug'ruq xonamiz ne ahvolda? Mana endi Kozimbek kelibdi. Tuzalib ketar-ku.
Lekin şu çakkaça, ne reisimiz, ne pravleni azalardan, bir an kişi, bir an mertte tuğurhanaya bastıkları malum mert. Doktaylar, kekrekler, asası yap yesimden çıktı. Zülfü Korup hakkında pravleniye çıkarken kararga koşulama. Pravleniyenin kararı bir ağızdan kabul kılındı. Kalenderov başka adamların gafını pisan kılmagan. Pisan kıla başlaganda kalhozga biron g'alamiz oralab, hamma yoqni bo'da yapti degan xayolda g'azabga mingan bo'lsa, majlisda shuncha odam gapirib, xayolda yo'q gunohlarni yuziga solgandan keyin g'azabi o'pkaga aylandi. Shu ekanda rais bo'lganimdan beri paxta hosilini 16 dan 36 sentnerga, mehnat kunini 8 so'mdan 27 so'mga olib chiqdim. Kattani aka, kichikni uka deb ish tutdim. Odamlarning to'yiga bosh, o'limga hassakash bo'ldim. Yuz xotir degan narsa yo'q ekanda. Shu gaplar bor ekan. Har qaysi paytini topib yuzimga ayta qolsam bo'lardi. Men nima gunoh qilgan bo'lsam, ko'pchilikka yaxshi bo'larmikin degan xolis niyatda qilgan edim-ku. O'z qizini Kozimbekka berib, rais bilan quda bo'lish niyatida yurgan va Kozimbek bilan Saida o'rtasidagi munosabatni, ularning har kuni otda sayr qilib yurishlarini ko'rgan Eshon Saidaning payini qirqishga, uning Qalandarov bilan orasini buzishga bel bog'ladi. Bu ishni iloji boricha tezroq Kozimbekning ko'ngli Saidada ekanini ota-onasi bilmasdan bururoq qilish kerak edi. Qalandarov qatorasiga 3-4 kun uydan chiqmay bo'lib o'tgan ishlarni ko'p mulohaza qildi. Oqibat avvalgi o'pkadan asar ham qolmadi. Odamlar nima degan bo'lsa, hammasi rost. Bu gaplar qay xilda aytilgan bo'lmasin, husumatdan emas. Chunki hamma suyunib emas, kuyunib gapirdi. Shu payt uning oldiga Eshon kirib keldi. U rayon gazetasining bugungi sondan bir nusxasini olib kelgan edi. Rayon gazetasi Bo'ston kolxozchilarining tunov kungi umumiy majlisiga qariyb bir sahifa bag'ishlab redaksiyadan yozilgan muqaddimada bu majlisni Bo'ston hayotida katta voqea deb atagan edi. Gazeta aftidan majlisda aytilgan gaplar, ochilgan illatlar, o'rtaga tashlangan fikrlarga katta ahamiyat berib, bularga butun rayon jamoatchiligining diqqatini tortmoqchi, shu o't bilan boshqa kolxozlardagi marazlarni kuydirmoqchi, sog'lom intilishlarga yo'l ochib bermoqchi edi. Eshon hovli qilib kirar ekan, darrov cho'kilay tushdi. Gazetani bir zumda Qalandarovga o'qib berdi. Lekin shunday o'qidiki, Bo'stonda ko'tarilgan masalalarni rayon doirasiga olib chiqqan gazetaning yaxshi tilagidan hech narsa qolmadi. Gunohni Zulfiqorov qilganu, hamma kaltak sizni boshingizda sinibdi. Mana, biron joyda Zulfiqorovning nomi yo'q. Qalandarim masalaga yuzaki qaradi. Qalandarim masalaga yuzaki qaradi emish. Qalandarov tushunmadi. Siz tushunmagan emissiz. Shunday bo'lishini bilar edim. Lekin oramizga Saida tushib, sizni mendan sovutgani uchun ko'nglingizga boshqa gap kelmasin deb dardim ichimda yurar edi. Nosirov, sobiq raykom sekretari o'rtoq Qodirov tarbiyalagan kadrlarni yamoqchi. Saidani uzun kosov qilib, sizni obro'yingizni to'kmoqchi. Bir pul qilmoqchi. Hovliqma, vahima qilma. Saida kelgandan beri yaxshi ishlar ham qildi-ku. Hadib yomon ish qilaversa, niyati bilinib qoladi-da. Orasira yaxshi ish. Men sizga yaxshilik qilmasdan iloji bormi? Qani? Gazetani berchi.
Siz hammasini o'qib boshingizni og'ritib o'tirmang. Mana. Bu tagiga qizil qalam bilan chizilgan joylarini o'qisangiz kifoya. Ha, keliningiz Manzuraxon kelgan edi. Juda xafa bo'lib ketdi. Ko'zimbekka tega ko'rma. Dadasi bari bir ishdan olinadi deyshibdi. Kim? Kim aytibdi? Bilmadim, Kamoli xafa bo'lganimdan, achchig'im kelganidan kim aytganini so'rash xayolimga ham kelmabdi. Nima qilish kerak? Borish kerak. Lekin raykomga borishdan murod hosil bo'lmaydi. Nasirov. Obkomga borish kerak. Oblis ijroiya qo'mitasiga borish kerak. Beparvo bo'lmang. Bitta dev qop tog'ini yalab azongacha piyozni postiday qilib qo'yar ekan. Azonda so'pi Allohu akbar demasa yu tog' asliga qaytmasa qiyomat qoyim bo'ladi. Men sizga aytsam, Sayyida kelgandan beri sizni egovlab ancha yupqa qilib qo'ydi. Bitta yarimta kattaroq odam Allohu akbar demasa, sizga ku hech narsa emas. Bir bo'lmasa boshqa kolxozga rais bo'lib ishlayverasiz. Lekin bizga, kolxozchilarga qiyin. Zirak odamsiz, o'zingiz bilsangiz kerak deb o'ylayman. He, bilaman, hammasini bilaman. Bilsangiz nima qilib o'ltiribsiz? 3 kundan keyin Sayyida ustidan butun boshliq bir aybnoma yozildi. Buning mazmuni Qalandarovning o'zi aytib bergan bo'lsa ham, u yog'ini Eshonning o'zi to'g'rilab, o'zi kelishtirib yozib chiqdi. Qalandarov 23 sahifali bu arizani o'qib kayf uchdi. Bu sinchalab yo'rg'alab yurib, sal kunda shuncha ish qilibdi. Eshon uzun kasov deganicha bor ekan-ku. Shuncha ish bitta o'zining qo'ldan kelmaydi. Aqli ham yetmaydi. Buning ustasi bor, ustasi. Qalandarov arizani ko'tarib Toshkentga jo'natdi. Kozimbek ko'pdan beri qilgan orzusi ushalib, otasi o'zining eski Moskvichini kolxoz kasalxonasi ixtiyoriga berdi. Kozimbek uni Toshkentga sudratib borib, qaytishda minib keldi. Yaxshi remont qilingan, bo'yalgan mashina yangidan farq qilmasdi. Kozimbek remont shchetlarini tayinli joyga qo'yish uchun etajerkadagi kitoblardan birini olgan edi, ichidan bir qo'l yozma chiqib qoldi. Kozimbek hayron bo'ldi-yu, qo'l yozmani o'qidi. Bu narsa Sayyida ustidan yozilgan arizaning nusxasi edi. Kozimbek boshdan oyoq uydirma, Sayyidaning to'g'ri harakatlariga ham egri ma'no berib yozilgan arizani o'qib o'tirib qoldi. Keyin u arizani joyiga qo'yib, Sayyidaning hujrasiga qarab chopdi. Yo'lakay ochiq turgan derazadan uning kabinetiga qaradi. Sayyidaxon. Sayyidaxon. Ha, tinchlikmi? Tinchlik. Toshkentdan keldim. Bilaman. Mashina olib keldim. Ye, shunaqami? Qullim bo'lsin. Qani? Hovlida. Qo'lingiz bo'sh bo'lsa, bir aylantirib kelsam degan edim. Rahmat. Biroz soatda bo'sharman. Lekin ichak-chivoqlardan gapirmaysiz. Yaxshi, xo'p bo'ladi. Yoki rayon to'satdan chaqirsa, Sayyida sarosimaga tushmasin uchun Kozimbek uni voqeadan xabardor qilib qo'yishi lozim ko'rdi-da, qishloq orqada qolib, dala yo'liga chiqilganda juda ehtiyot bilan gapning uchini chiqardi. Lekin arizaning bunchalik shaltoq ekanini aytmadi. Arslonbek akam, ustimni arz qilgani obkomga borishni zarur deb bilgan bo'lsalar, demak meni katta kuch hisoblar ekanlar. Bu hazir gap emas. Demak, endi bamayli xotir ishlayversam bo'lar ekan. Dadangiz arizani o'z qo'llari bilan yozganmi? Yo'q. Dadamning qo'llariga o'xshamaydi. Undoq bo'lsa qaynatangiz yozib bergandir-da, Eshon. Gapirmang.
Şunaka gapını gapırman. Vay nima dedim? Qanaqa gap? Mayli, men bundan keyin kasallik umuman medisina to'g'risida gapirmayman. Siz ham ishon to'g'risida gapirmang. Hech ham gapirmang. Shu payt Saidaning ko'zi uzoqda kelayotgan Qalandarovning taniqli villasiga tushdi. Uning yuzidagi tashvish alomatini ko'rib, Qozimbek ham qaradi. Rayon yo'lda yurganini ikkov ham endi payqadi. Qozimbek shapkasini bostirib kiyib, mashinani tezlatdi. Yoting. Saida itoat bilan chapga yonboshlab, Qozimbekning soniga boshini qo'ydi. Qozimbek qimirlama degan ma'noda uning yelkasiga o'ng qo'lini tashladi. Soatiga 80 km tezlikda kelayotgan Qalandarovning mashinasi pishqirib o'tib ketdi. Saida buni sezib, boshini ko'tarmoqchi bo'lganida Qozimbek qo'lini olmadi. Mashina sekinladi. Chay qaldi. O'ng tomonga biroz qiyshaydi-yu, nimagadir to'q etib urildi. To'xtadi. Saida engishib kelayotgan Qozimbekning issiq nafasini sezib, vahima bilan pichirladi. Voy, biroq ko'rib qoladi. Xafa bo'laman, qo'ysiz. Qozimbek rostdan ham xafa bo'lsa kerak deb darrov boshini ko'tardi. Sal bo'lmasa uzr so'ray yozdi. Saida o'rnidan turib, sochini tuzatdi. Qo'lning orqasi bilan Qozimbekning yuziga sekingina urib qo'ydi. Yomon bola. Yuring. Qozimbek mashinani yo'lga olib chiqib, qishloqqa tomon yurdi. Yo'l bo'yi ikkov ham so'z qotmadi. Qozimbek qilmishdan xijolat, Saida esa undan balog'atga yetgandan beri qalbining harorati bilan qizib, o'zga qalbga chippa yopishadigan biron og'iz so'z kutardi. Yo'q, Qozimbekdan bunday so'z chiqmadi. Biroq uning soddaligi, ma'sum qiyofasi, odamning joni deb ataladigan yoshlariga xos xislatlari qalbiga allaqachonlar chippa yopishganidan Saidaning o'zi bexabar edi. Qozimbek uyiga yaqinlashganda Willis mashinasi hanuz shu yerda edi. Ha, Karim aka, tinchlikmi? Bekam juda og'ir betoblar. Toshkentdan kelguncha bir og'iz gapirmadilar. Qozimbek ichkariga kirdi. Otasi shiyponda yostiqqa yonboshlab yotardi. Dada, eson-omon keldingizmi? Tobingiz yo'qmi? Balli. Umrimda hech qachon hozirgiday sog' bo'lgan emasman. Saida qayerda? Ayt, top kelsin. Qozimbek shofyorga aytgani sabri chidamay, Saidani o'zi olib keldi. Shiyponga chiqib kelayotganda Saida bilan Qozimbekning oyoq tovushini eshitib, Arslonbek qomatini ko'tardi. Salom Arslonbek aka. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? O'tir. Toshkentga borgan edim. O'rtoq Qodirovdan salom. Ikovingizga ko'pdan ko'p salom. Endi bizni bir faz holi qo'y. Saidaxonga mening gapim bor. Men sening ustingdan ariza ko'tarib obkomga borgan edim. Shunaqami? Lekin arizani bermadim. Qaytishda o'rtoq Nosirovga tashlab keldim. Kopiyasini senga bermoqchiman. Qozimbek! Labay dada! Uydagi etajerkaning orqa tomonidagi katta kitobning ichida qog'oz bor. Shuni olib chiq. Xo'p, hozir. Mana dada. Mana, o'qi. Xohlagan odamingga o'qib ber. Xohlasang, xalqni yig'ib o'qib ber. Lekin sendan bitta iltimosim bor. Arizamni eshon yozib bergan edi. Qo'lini yaxshi taniysan. Eshondan xafa bo'lma.
xafa bo'lishga arziydigan odam emas. O'zim mort bo'lmasam, sinmasdim. Menga hech kim ariza ham yozib bermasdi. Bor. Hujranga borib o'q. Oradan bir necha yil o'tdi. O'zbekiston xotin-qizlarining qurultoyi ochilgan kuni teatrning peshtoqi oldida muxbir Azamjon bilan uchrashib qoldim. Ma'lum bo'lishi u ham menga o'xshab qurultoyga kirilmay umid bilan teatr atrofida yurganlardan ekan. Bir-birimizning taftimizni ko'tardik-ku, o'tgan ketganlardan gaplashib qoldik. Va'dasiga muvofiq Nosirov bir yildan keyin emas, 2 yildan sal oshganda Saida'ni chaqirib olibdi. Lekin Saida yolg'iz kelmabdi. Kozimbekni olib ketibdi. Saida bilan Kozimbek hozir safxozda ishlar ekan. Ikkita farzand ko'rishibdi. Bo'ston partiya tashkilotining sekretarligiga Ismoiljon Normatov saylanibdi. Qalandarov Ismoiljon bilan juda inoq ekan. Azamjon redaksiyaga kirmoqchi ekan, men bilan xayrlashdi. Qurultoyga kiralmaganimiz to'g'risida bir-birimizga tasalli berdik. Mayli, kiralmasak ham bilamiz. Bu yerga yig'ilganlar million oddiy o'zbek ayollarining oddiy vakillari. Bular yig'ilib nimalarni muhokama qilganlarini, qanday qarorlar chiqarganliklarini kelajak ko'rsatadi. Taqdirni o'z qo'liga olgan odamlarning kelajagi albatta yorqin bo'ladi.